Köp bollar uchratsa Allohim bizga to'g'ri qilasan Allohim hammasi shu deyapti demasa Allohim egdo Kufrni eng yomon ko'rinishi dinni masxara qilish. Dinni masxara qilish. Shuning uchun inson Alloh taoloning oyatlarini, diniy qadriyatlarni, shariat qoidalarini Kur'an hükümlerini maskara kılıçtan ihtiyat buluşmak gerek. Kafir buladı bu adam. Kafir. Assalamu alaikum. Hürmetli yurttaşlar. Ben İllikkala Tümanı, Qoraqalpog'iston Respublikası İllikkala Tümanı, Qilchinoq jamoa xo'jaligida yaşayıp istiqomat qilardim. Hozirda 3 yaşar farzandım. Davlet Hosilbekni. Oqqon tashxisi bilan Toshkent shahar gematologiyasida davolatyapmiz. Aprel oyida boshlandi. Yura olmay qoldi. Ke o'zimiz Bo'ston shahrida 12 kun yotib davolandik. Hech bolamda o'zgarish bo'lmadi. Isitmas tushmadi. Xorazmga olib ketdik. U yerda 5 kun davolashdi. Iligidan olib tekshirib ko'rishdi. Keyin tezda Toshkentga ketmasanglar bo'lmaydi deb yo'llanma bilan Toshkentga jo'natishdi. Bu yerda qonun tekshirib ko'rib, analizlar yomon chiqdi. Biyoximiya bilan davolaymiz. Roziligingiz bildiring deb. Shunday deyishdi. Oq qon ekan bolangiz deb. Onkologik kasalliklar ko'p pul mablag' talab qilar ekan. O'shaning uchun saxovatli, yaxshi insonlardan yordam berishlaringizni so'rayman. Bolam yana sağlam hayotga qaytishiga yordam beringlar. Bilmagan holda qorxonlarni masxara qilyapmizmi? Mullabochalarni masxara qilyapmizmi? Domlalarni masxara qilyapmizmi? Juda ehtiyot bo'laylik. Kelishdingmi? Kelishdi. Albatta, dinni, islomni, iymonni tushungan odamlar hech qachon bunaqa qilmaydi. Mana shu narsadan uzoq bo'lgan johil akalarimiz qiladi bu narsani. Ana o'zlarini hali ham balad deb biladi. Bunaqalar qolib ketdi o'zi pastda. Bunaqalarga gapirishni hojati yo'qligi uchun nimay qo'ydi odamlar. Uni surib qo'yganligini tushunmayapti. Hech kim unga javob bermaganiga o'zini nima deb yuribdi? Bilimdan qahramon deb yuribdi.